Respublikamizda yo'l harakati qoidalarining yangi tahriri tasdiqlandi. Mazkur qoidalarga ko'ra, yengil avtomobillarning tom qismiga o'rnatilgan yukxonada yuk tashishning aniq tartibi belgilandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 172 sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalariga muvofiq, yengil avtomobillarda yuk tashishda ularning tom qismiga o'rnatilgan yukxonadagi ortilgan yukning balandligi 1 metrdan oshmagan holda hamda ushbu ortilgan yukning uzunligi transport vositasining gabaritlaridan 50 santimetrgacha chiqqan holda tashilishiga ruxsat beriladi. Ushbu holatda yukxonaga velosiped ortilgan bo'lsa, maxsus moslamalar bilan qotirilgan bo'lsa, ularni tashishga ruxsat beriladi. Ushbu tartib 2022 yil 1 maydan boshlab kuchga kiradi. Barcha yengil avtomobil haydovchilaridan transport vositasining tepa qismidagi yukxonaga yuk ortishda belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz.